qishloq xo'jaligiga yangi innovatsion texnologiyalarning joriy etilishi sohani rivojlantirishda albatta muhim ahamiyatga ega. Bu yo'nalishga qaratilayotgan e'tibor va berilayotgan imtiyozlar esa hosildorlikni oshirishda, aholining turmush sharoitlarini yaxshilashga katta imkon beradi. Iqtisodiy barqarorlikni ta'minlashda nafaqat ishlab chiqarish korxonalari, balki tadbirkorlik subyektlari, bevosita aholi shaxsiy xo'jaliklarining ham o'ziga xos o'rni bor. Birgina tomorqa madaniyatiga bo'lgan munosabatning o'zgargani, joylarda bir qarich ham yerni bo'sh qoldirmaslik uchun harakat qilinayotgani fikrimiz isboti. Surxondaryo viloyatida bugungi kunda tomorqa yer egalari soni 480 mingdan ortiq bo'lib, ularga qarashli jami ekin maydonlari 49500 gektarni tashkil etadi. Fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi qoshidagi jamg'arma tomonidan ajratilgan imtiyozli kreditlar ularni moliyaviy qo'llab-quvvatlashda muhim ahamiyatga ega bo'lmoqda. Tomorqalardan samarali foydalanmay kelayotgan aholi vakillariga tushuntirishlar olib borilib, yerdan unumli foydalanish bo'yicha tavsiyalar berilyapti. Ayniqsa O'zbekiston Respublikasi prezidentining aholi xonadonlarida sanoat usulida mahsulot ishlab chiqarishni qo'llab-quvvatlash hamda tomorqa va dehqon xo'jaliklarida yangi zaxiralarni ishga solishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori bu boradagi ishlarning salmog'ini oshirmoqda. Natijada dehqonlarning daromad olish imkoniyatlari kengaymoqda. Qo'shimcha ish o'rinlari tashkil etish asnosida ishsiz fuqarolarning bandligi ta'minlanyapti. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024 yil mart oyidagi 115 sonli qaroriga asosan tumanlarda namunali tajriba maydonchalari tashkil etish belgilangan. Shu qarorni ijrosini ta'minlash maqsadida Surxondaryo viloyatida bugungi kungacha 4 namunali tajriba maydonchalari tashkil etildi. Denov tumanida Sarasiyog, Jarqo'rg'on va Muzrabot tumanlarida o'quv seminar mashg'ulotlarini boshladilar. O'quv seminar mashg'ulotlarida tomorqalardan samarasiz foydalanayotgan yoki yetarli darajada foydalanmayotgan oila a'zolari, xotin-qizlar, yoshlar, oqsoqollar seminarga taklif qilindi. Bularga tumandagi tajribali mutaxassislar, ilg'or tomorqachilar tomorqadan foydalanish bo'yicha o'zlarining ko'rsatmalarini berdilar. O'zbekiston Respublikasi fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi mablag'lari hisobidan tashkil etilayotgan namunali tajriba maydonchalariga subsidiyalar ajratishlar belgilangan. Shu Sayxunobod tajribasidan kelib chiqib, ularga yetishmayotgan inkubatsiyalar, qishloq xo'jalik mini texnikalari, kichik muzlatkichga omborxonalar qurish belgilangan. Albatta, bu ishlar jamg'arma tomonidan tizimli ravishda tashkil etilib, barcha tumanlarda namunali tajriba maydonchalari tashkil etilish belgilangan va bu ishlar davom ettiriladi. Shuningdek, qarorda meva sabzavot mahsulotlarini yetishtirish va ularning eksportini oshirish, qishloq xo'jaligi kichik ishlab chiqaruvchilarini yanada qo'llab-quvvatlash, ekin yerlaridan foydalanish samaradorligini yanada oshirish, pravart natijada yer egalarining daromadlarini ko'paytirishga alohida urg'u berilgan. Surxondaryo fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi mahalla yetiligi bilan hamkorlikda namunali xonadonlarda tashkil etilayotgan seminarlarda ham mazkur hujjatning mazmun mohiyati tomorqa yer egalariga yana bir bor tushuntirib berildi. Osiyo tumani Billur mahallasidagi Sanginovlar xonadonini bugun mahalladagi namunali xonadonlardan biri deyish mumkin. Bu xonadonda hozirda daromad qilish uchun yetarlicha imkoniyat bor. Dehqonchilik, chorvachilik, parrandachilik, xullas, xonadonda mehnat qilib daromad topish uchun hamma narsa yetarli. E'tiborlisi, ayni paytda xonadon egalari berilayotgan imtiyozlar asosida muzlatkich omborxonasini ham tashkil etgan. Sayxunobod tajribasi bo'yicha Sarasiyo tuman Billur mahallasida fermerlik kengashi bilan hamkorlikda o'quv seminarlari tashkil etildi. Bizning mahallamiz asosan drayveri chorvachilik va dehqonchilikdan iborat. Aholining asosiy qismi chorvachilik va dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Bizning tumanimizning markaziy dehqon bozorida fuqarolarimizning qo'l mehnatlari bilan yetishtirilgan qishloq xo'jalik mahsulotlarini asosiy 70-80% bizning mahallamiz fuqarolari yetishtiradi. Xuddi shunday mahallamizda yashovchi fuqarolarning aksariyat qismi o'sha fermerlar kengashi hisobidan imtiyozli kreditlar asosida issiqxonalar tashkil etdi. Biz mahallamizning namunali xonadonlaridan biri Sanginovlar xonadonida bo'lib o'quv seminar tashkil etdik. Bunda mahallamizning tomorqa hamda dehqonchilik xo'jaligi bilan shug'ullanuvchi fuqarolarni jalb etib, ularga prezidentimizning 115 sonli qarorlari mazmun mohiyati tushuntirildi. Seminar davomida ishtirokchilarni ushbu xonadonda tashkil etilgan chorvachilik, qo'y, parranda hamda issiqxona, sovutish xonalari bilan yaqindan tanishtirdik. Ushbu xonadonda tashkil etilgan mavjud imkoniyatlarni boshqa xonadonlarda ham tashkil etishni tavsiya berdik. Jarqo'rg'onlik Faxriddin Xolboyev ham nafaqat mahallada, balki tumandagi eng namunali oilalardan biri hisoblanadi. Bugun xonadon egasi o'z dehqonchilik tajribalarini soha mutaxassislari bilan birgalikda qo'ni-qo'shnilar, yoshlar, xotin-qizlarga birdek o'rgatib kelmoqda.
Jarqiron tumani O'rili mahallasida O'rili tomorqa xizmati o'quv tajriba maydonchasini tashkil qildik. Mahalladan bizni xonadon tanlab olindi. Mahalla fuqarolaridan qiziqish bo'lyapti. Bu yerda Sayxonobod tajribasi asosida tashkil qilingan o'quv markazi ochildi. Biz sizning xonadoningizga kelib, ularga tushuntirish ishlari bilan birga o'zimizning xonadonga tashkil qilingan xona, chorvachilik, biogomaz bo'lish yetishtirishni odamlarga o'rgatyapmiz. Yetishtirish bo'yicha ham fuqarolarga tushuntirib boryapmiz. Bizning xonadonimizga 50 sotlik issiq xona bor. Issiqxonaga bulg'or qalampir yetishtiramiz. Yanvar oyiga ekilgan mana shular. Oktyabr oyigacha turadi nasib bo'lsa. Shungacha ichki bozorlarni ta'minlab turibmiz. Biz o'tgan yilga qaraganda bu yil daromadimiz 150-200 millionga bordi. Fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan tuzilgan ishchi guruhlar soha mutaxassislari bilan birgalikda hududlarda aholi xonadonlarida bo'lib tomorqadan samarali foydalanishni tashkil etish maqsadida seminarlar ham o'tkazishmoqda. Dehqon xo'jaligini rivojlantirish va uni yanada kengaytirish maqsadida imtiyozli kreditlar tavsiya etilyapti. Muhtaram prezidentimizda 2024 yil 5 martdagi 115 sonli qarorlaridan kelib chiqib, Surxondaryo viloyatida aholi xonadonlarida sanoat usulida mahsulot yetishtirishni yo'lga qo'yish maqsadida fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi huzuridagi jamg'armadan jami 30,5 milliard so'm mablag'lar ajratilgan bo'lib, shundan 29 milliardi jismoniy shaxslarga 1,5 milliard so'm tomorqa xizmati va fermer xo'jaliklarini qo'llab-quvvatlash uchun ajratib berilgan. Ajratilgan mablag'lar hisobiga 1200 dan ortiq tomorqa yer egalarining tomorqachilik loyihalari qo'llab-quvvatlandi. Shu jumladan 65 ta mini quritish, saralash va qadoqlash uskunalari, 72 ta kichik sovutgichlar tashkil etildi. Sayxonobod tajribasidan kelib chiqib, 150 dan ortiq dehqon va tomorqa xo'jaligi rahbarlariga mototkultivatorlar yetkazib berildi. Shuningdek, mazkur qarordan kelib chiqib, joriy yilda 87 ta yatiqli shakldagi tomorqa xizmat korxonalari tashkil etilib, ularga mini texnikalar, jumladan mototkultivator va dori purkagichlar yetkazib berish maqsadida 8 million so'mdan ortiq kredit mablag'lari ajratildi. Tomorqa daromad manbai. Uning hadisini olganlar bugungi kunda nafaqat oilasi, balki o'zi yashab turgan hududi taraqqiyotiga ham munosib hissa qo'shmoqda. Bugun hududda aholi o'z tomorqalarida issiqxonalar barpo etib, yilning 4 faslida ham birdek hosil olishga erishyapti. Bir so'z bilan aytganda, shaxsiy tomorqa xo'jaliklari uchun berilayotgan imtiyozlar samaradorlikni yanada oshiryapti. Darhaqiqat, ajratilayotgan imtiyozli kreditlarning o'z egalariga yetib borayotgani tomorqa egalarining moddiy daromadlarini oshirib, avon turmushining kafolatiga aylanyapti. Agarot koni foyda, daromad manbai. 45 yildan beri mana shu dehqonchilik sohasida ishlab kelaman. 5 qiz, 1 o'g'lim bor. Hammasini o'qimishlar, uyli joyli qilganmiz. Biz nafaqadamiz. Shu nafaqadamiz deb o'tirmasdan o'zimizni daromadimiz uchun mana shu agarotdan ishlab daromad qilyapmiz. Davlatimiz, hukumatimiz bergan imkoniyatlardan foydalanib, fermerlar kengashi jamg'armasi tomonidan berilgan 33 millionlik kreditdan foydalanib, mana issiqxona, limonariya, pomidor, bodring yetishtiryapmiz. Bizning uyimizda 16 sotlik tomorqamiz bor. Shundan unumli foydalanib kelyapmiz. Bir yilda 4 marta ekin ekib olamiz. Ko'chatchilik, ko'katchilik bilan shug'ullanamiz. Pomidor, balgar, baqlajon ko'chatini uzun Sarosiyo Denov bozorlarigacha yetishtirib beramiz. Kartoshka, balgar, baqlajon, pomidor hamma mahsulot o'zimizdan chiqadi. O'rtganini bozorga olib chiqamiz. Bizda daromadimiz shu dehqonchilikni ustidan, limondan ham yaxshi daromad olamiz. Mana apelsin, mandarin, bularni ham mana ichki bozorga yetishtirib chiqarib beramiz. Berilayotgan imtiyozlar qishloq xo'jaligining barcha tarmoqlarini qamrab olyapti. Shu bois suv ta'minoti og'ir hududlardagi aholi tomorqalarida qaziladigan quduqlarning manzilli dasturi shakllantirilib, quduq qazish ishlariga alohida e'tibor qaratilgan. Surxondaryo viloyatida ham ayrim hududlarda suv taqchilligi yuz berishi mumkinligi inobatga olinib, tomorqa egalari bilan mahallabay tizimi asosida ish olib borilmoqda. 2024 yilning o'tgan davri mobaynida viloyat tumanlaridagi suv ta'minoti og'ir bo'lgan 16 ta mahallada jami 18 dona katta hajmli artezian quduqlari ishga tushirildi. Shuningdek, viloyatda suv ta'minoti og'ir hududlardagi aholi tomorqalarida suv ta'minotini yaxshilash uchun joriy yilning o'tgan davri davomida
16 mahallalarda 18 ta artizan quduqlari qurilib, bugungi kunda 550 dan ortiq tomorqa xo'jaliklarining 61 gektar yer maydonlarida suv ta'minoti yaxshilandi. Bugungi kunda ushbu quduqlarga belgilangan subsidiya mablag'larini ajratish uchun tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilmoqda. Shuningdek, yil yakuniga qadar 14 ta mahallalarda 17 ta artizan quduqlar qurilishi rejalashtirilgan bo'lib, bugungi kunda mazkur artizan quduqlarini qurilish ishlari olib borilmoqda. Sariosiyo tumanining Didor mahallasida joriy yilning iyun oyida katta hajmli artezian qudug'i foydalanishga topshirilgan. Bu mahalliy aholi uchun ayni muddao bo'ldi. Endilikda mazkur mahalladagi 30 dan ortiq tomorqa yer egalarining ekin maydonini artezian suvi bilan sug'orish imkoniyati yaratildi. Shu Didor mahallasida ancha vaqtdan beri shu suv sal tanqisroq edi-da. Shu agrotlarni sug'orish uchun shunga bir artizan qo'lladik. Prezidentimizning chiqargan qarorlariga asoslanib, fermerlar kengashining jamg'alashini subsidiya evaziga artizan qovlab chiqdik. Artizan qovlab 152 metrdan suv chiqdik. Mana hozirga 30 xo'jalikda suv bilan ta'minlaganmiz. Mana oldin odamlar bir marta ekin qiladigan bo'lsa, suv sal tanqisroqda bizlarga. Hozir 2-3 hosil olyapti-da. Ekinlar yaxshi hozir. E'tiborlisi, Kengash jamg'armasi tomonidan ajratilayotgan imtiyozli kreditlar ko'plab yangi ish o'rinlarini yaratishga ham asos bo'lyapti. Fermer dehqon xo'jaligi va tomorqa egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan yoshlar, migratsiyadan qaytgan fuqarolar, shuningdek jazoni ijro etish muassasalaridan qaytgan fuqarolarning bandligini ta'minlashga ham alohida e'tibor qaratib kelmoqda. Jumladan, joriy yilning o'tgan davr mobaynida yosh dehqon va tomorqa xo'jaligi rahbarlari, migratsiyadan qaytgan fuqarolar, shuningdek jazoni o'tash muassasalaridan qaytgan fuqarolarga jami 7 milliarddan oshiq kredit mablag'lari ajratildi. Bu ishlar tizimli ravishda yil yakuniga qadar davom ettiriladi. Albatta, Surxon vohasida qishloq xo'jaligini yanada rivojlantirish maqsadida olib borilayotgan ishlar aholini asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan kafolatli ta'minlash va narx-navo barqarorligini saqlashda o'z samarasini beradi.